Muhtaram hoji otalar, hoji onalar, opa singillar, aka ukalar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bu Uhud tog'i islom tarixida juda ham ma'lum va mashhur bo'lgan joy. Bu joyda musulmonlar bilan mushriklar o'rtasida jang bo'lib o'tgan. Va bu haqda Qur'oni Karimda ham bir necha oyatlar nozil bo'lgan. Shuning uchun ham ma'lum va mashhurdir. Dunyodan keladigan hojilar, umrachilar, ziyoratchilar borki, deyarli hammalari bu joylarni ziyorat qilishadi. Va bu yerda dafn qilingan 70 nafar shahidlarni ziyorat qilib, haqlariga duolar qilib qaytishadi. Aslida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga payg'ambarlik kelganidan keyin u zot 13 yil davomida Makkada payg'ambarlik qildilar. Unda hech qanday urush bo'lmadi. Payg'ambarimiz o'zlari ham sabr qildilar, sahobalarga ham sabr qilishga buyurdilar. Chunki ularning iymonlariga, dinlariga qarshilik bo'ldi mushriklar tarafidan. Keyin majbur bo'lishdi, Allohning buyrug'i bilan Makkadan Madinaga hijrat qilib kelishdi. Lekin o'shanda ham Makkadagi mushriklar musulmonlarga tinchlik berishmadi. Kelishdi, Badr degan joyda musulmonlar bilan urushdi, lekin yutqizib qo'yishdi, mag'lub bo'lishdi. Oradan bir yil o'tib, hijratning 3-chi yili Shavvol oyida, ya'ni Ramazon oyidan keyin yana kelishdi-da musulmonlardan o'sha Badr jangidagi mag'lubiyat alamini, o'chini olish uchun urushamiz deb kelishdi. Lekin bu safar mushriklar tayyorgarlikni zo'r qilishgan edi. Qurol aslahalari ham ko'p edi, adadlari ham ko'p edi, 3000 nafar edi. Musulmonlar ham Madinadan 1000 ta bo'lib chiqishdi-yu, lekin 300 ta munofiq ajrab chiqib ketishlari natijasida 700 ta bor yo'g'i sahobalar qolishadi. Mushriklar musulmonlardan oldin kelishadi. Musulmonlar keyin kelgan bo'lsalar-da, lekin harbiy strategik ahamiyatga ega bo'lgan joyga joylashishadi. U ham bo'lsa, mana shu Uhud tog'i bo'ladigan bo'lsa, mana shu Uhud tog'ining oldiga, etagiga joylashishadi. Mushriklar mana bu yerda qolishadi ochiq maydonda. Natijada tog'ning orqasi ham, o'y tomoni ham, chap tomoni ham musulmonlar uchun himoya vazifasini bajaradi. Faqat dushman oldinda bo'ladi xolos. Ana shuning natijasida musulmonlarning qo'llari baland keladi. Qolaversa sahobalar hammalari payg'ambarimizning aytganlariga amal qilishadi, itoat qilishadi. Xususan payg'ambarimiz mana shu dushman musulmonlarni o'rib olishi mumkin bo'lgan, orqa tomoniga o'tib hujum qilishi mumkin bo'lgan yagona bitta yo'lni yopadilar. U ham bo'lsa orqamizdagi tog'. Mana shu kichkinagina tog'cha balandlik, bu Aynayn tog'i deyilgan. Mana shu yerga payg'ambarimiz 50 ta kamonchi merganlarni joylashtiradilar. 50 ta merganni mana shu tepalikning mana bu yon bag'riga joylashtiradilar. Va sahobalar hammalari jon fidolik qilishadi. O'limdan qo'rqishmaydi. Dushmanga hamla qilishadi. Avval dushman hamla qiladi. Sahobalar asosan mudofaa jangini qilishadi va asosan kamondan foydalanishlari natijasida dushmanning otliqlarini qaytarishadi. Hujumlarni ham bartaraf etishadi. Shunda iloji bo'lmagandan keyin dushman mana shu orqadan harakat qilib ko'rishadi. O'sha mana shu tepalikning orqasidagi ochiq joydan yorib o'tishga, orqa tomondan hujum qilishga harakat qilishadi. Va payg'ambarimiz tomonidan qo'yilgan 50 ta kamonchi 3 marta hujumni bartaraf qilishadi. Hammasini qaytarishadi. U tomondan o'ta olmaganlaridan keyin dushman chekinishni boshlaydi va
o'sha sahobalar hammalari dushmanni quvib ketishadi. Dushman tezroq qochish maqsadida qo'llaridagi bor bo'lgan o'sha qilichlari bormi, savutlari bormi, qalqonlari bormi, xullas jangovar qimmatbaho narsalarni hammasini tashab qochib ketishadi bu tomonga. Urush tugadi deb o'ylab qolishadi tepada turgan kamonchilar. Bo'ldi, dushman chekindi, jang maydoni bo'sh qoldi. Biz bu yerda nima qilib turibmiz? Endi qiladigan ishimiz qolmadi degan xayol bilan 50 ta mergandan 40 tasi joyini tark etadi va bo'ldi, jang tugadi-ku deydi. Ularning boshlig'i, "Voy, payg'ambarimiz aytganlar, joyingizdan qimirlamanglar, urush tugasa ham qimirlamanglar, biz mag'lub bo'lsak ham qimirlamanglar. Hatto bizani jasadlarimizni quzg'unlar kelib yeb turganini ko'rsalar ham joyingizdan jilmanglar" deb bekor aytmadilar. Joyingizni tark qilmanglar deyishlariga qaramasdan, "Yo, yaxshi, tushunarli, lekin urush tugadi-ku, betta turishimizdan foyda yo'q. Qani endi hamma xizmatga" deb pastga tushib ketishadi. Uzoqdan Xolid ibn Valid ko'rib turadi. Qarasaki, asosiy merganlar joyini tark qildimi? Eng muhim nuqtani tark qilishdimi? Shunda aylanib o'tib, haligi avval 10 ta merganni kamonchini o'ldirishadi-da, orqa tomondan musulmonlarni o'rab olishadi, qamrab olishadi, qurshab olishadi. Natijada musulmonlar qamalda qolib ketishadi va qochib ketayotgan dushman ham yana ortiga qaytib, musulmonlar o'rtada qolib ketishadi. Ana shuning natijasida musulmonlar tarafidan 70 nafar sahoba shahid bo'ladi. Hatto payg'ambarimizni ham o'ldirishga harakat qilishadi. Ana shunda payg'ambarimiz jarohatlanadilar. Hatto o'limlariga bir bahya qoladi. Lekin Alloh saqlaydi payg'ambarimizni. Ana keyin musulmonlarning sahobalarning mag'lubiyati bilan jang tugaydi. Dushman g'olib bo'ladi. Musulmonlar chekinadi. O'sha birgina kamonchi sahobalarning 40 nafar kamonchi sahobalarning xatosi ila. Endi bu tarixga xulosa qiladigan bo'lsak, ulamolarimiz bu Uhud jangidagi mag'lubiyatning hikmati nima ekanini bayon qilishadi. Lekin bu yerda musulmonlar mag'lub bo'lishdi deyilsa, ulamolarimiz aytishadiki, bu payg'ambarimizning qiyomatga qadar keladigan ummatlariga ibrat, dars. Ya'ni musulmonlar payg'ambarimizga itoat qilishning vojib ekanini o'rganishsin. Payg'ambarimizga itoatsizlikning salbiy oqibatlarini bilishsin. Ana shuni ta'lim berish uchun bu yerda mag'lubiyat bo'ldi deb ulamolarimiz bayon qiladilar. Va oxirida yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. O'sha kamonchilar xato qilishdi deb yomon ular haqida yomon gaplarni gapirish mumkin emas ekan. Chunki Alloh taolo o'sha kamonchilarni ham gunohlarini kechirgan ekan, avf qilgan ekan. Eslab qolinglar, Qur'oni Karimning Oli Imron surasining 152-chi oyatida Alloh taolo a'uzu billahi minash shaytonir rojim va laqad afa ankum va Alloh sizlarni avf etdi deb oyati karimaning oxirida ana shu xato qilgan sahobalarning, xususan xato qilgan kamonchilarning gunohlarini avf etganini Qur'oni Karimda bayon qilgan, e'lon qilgan. Demak, ularning gunohlari kechirildi. Bu siz va biz uchun ta'lim, tarbiya va ibrat ekan. Ana shu ibratni olaylik. Alloh taologa ibodatda mustahkam bo'laylik va islom tarixini, xususan payg'ambarimizning siyratlarini yaxshilab o'rganishga harakat qilaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allah.